Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum azizlerim, az obunachilarim, az Özbek halkı, azizler, hamyurtlarım. Barchangizga Allah'ın salom ve salomatlik olsun. Bugungi ushbu videomuzda Sarvari koinot, Allah'ın Rasulü, Rasul Akram, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz doğrusidagi Muhammed peygamber kıssası ve hadisler toplamı kitabıdır. Vahiy degan mavzuga to'xtalamiz. Ya'ni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga Jabroil alayhissalom farishtani vahiy bo'lib kelishliklari to'g'risidagi mavzu. Bo'lmasa boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Vahiy. Muhammad alayhissalom har yil Ramazonda Xira tog'idagi g'orga borib, u yerda o'y tafakkurga berilar, uzun tunlarni toat ibodat bilan o'tkazardi. Shunda Muhammad payg'ambarimiz 38 yoshda edilar. Bir gal ibodat chog'i vujudini sirli shula qurshab olganini payqab qoldi, ya'ni payg'ambarimiz. Muhammad payg'ambarimiz 40 yoshga to'lganda o'sha, ya'ni Xira tog'dagi g'orda ibodat qilib o'tirgan payti 40 yoshi bo'lgan, 40 yoshga to'lgan paytlari ya'ni payg'ambarimiz 40 yoshga to'lgan paytlari o'sha g'orda ichida o'tirib toat ibodat qilib o'tirgan paytlari to'satdan g'or ichida bir ovoz keldi. O'qi degan ovoz keldi. Shunda payg'ambarimiz ovozga javob berdi. Men o'qiy olmayman, deb javob qaytardi payg'ambarimiz. U ovoz yana buyurdi. O'qi. Muhammad payg'ambarimiz yana tag'in javob qaytardi. Men o'qiy olmayman. Ovoz yana amr etdi, yana buyurdi. O'qi. Payg'ambarimiz aytdi, nimani o'qiy? So'raydi payg'ambarimiz ovozdan. Ovoz javob qaytardi. O'qi, dedi ovoz yana. Odamni loydan yaratgan egamning nomi bilan. Payg'ambarimiz egam kim, deb javob beradi. Husni mutloqdir. Odamzod bilmaganini bildirar qalam bilan. Muhammad payg'ambarimiz hayratdan hangmang bo'lib qoldi bu ovozdan. G'ordan chiqib eshik oldida, ya'ni g'orga kirish joyida eshik oldida g'orni tashqi tarafiga chiqib bir zum xayolga tolib qolgan payti yana tanish ovoz keldi. Yana o'sha g'ordagi ovoz yana yangradi. Yo Muhammad, siz Xudoning rasulisiz, deb Jabroil alayhissalom aytdi. Ya Muhammad, siz Xudoning rasulisiz, men Jabroilman. Muhammad payg'ambar atrofga alanglab, ya'ni hayron bo'lib qop atrofga qaragan payti payg'ambarimiz osmonda ufqda ufq ustida turgan farishta, ya'ni Jabroil alayhissalomni ko'rdilar. Jabroil alayhissalom u shunday yarqirab nur sochib turardiki, o'zida odam boqsa odamni ko'zi qamashardi. Ko'z qarab bo'lmasdi, deb yozilgan ekan. Ko'z qamashib ketardi. Muhammad payg'ambarimiz orqasiga o'girildi, ya'ni o'sha yorug' nurdan qotish uchun ortlariga o'girildi. Ortlariga o'girilgan paytlari yana Jabroil alayhissalomni ko'rdi. Yana o'sha yarqirab turgan nur sochib turgan holatida yana ko'rdi. Ammo u yoqqa o'girilmasin payg'ambarimiz, bu yoqqa o'girilmasin, farishta Jabroil alayhissalomni qarshisida ko'raverdi. Nihoyat u ko'zdan g'oyib bo'lgach, Muhammad payg'ambarimiz uyiga qaytdilar. Uyiga qaytarkan o'ylab o'yiga yetolmasdi payg'ambarimiz. Men bir faqir kishi bo'lsam, Parvardigor nega meni rasullikka tayinlaydi? Holbuki Tangri hamisha faqir va qalbi pok insonlarni yo'qlaydi va ular yaratganning so'zini dunyoga yoyadilar. Farishta Jabroil
Xira tog'ida o'qishga buyurgan va Muhammad savodsiz bo'lishiga qaramay o'qigan so'zlar o'qish, ya'ni qiroat qilish yoki al-Qur'on deb atalardi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz o'sha ummiy, ya'ni ummiy savodi bo'lmagan o'sha savodsiz bo'lish. Endi bu savodsiz degan qanday endi? Savodi bo'lmagan bo'lsa ham, o'qishni, yozishni bilmagan bo'lsa ham, Alloh taolo o'zining qudrati bilan, o'sha ilohiy qudrati bilan o'sha payg'ambarimizni o'qishlikka qodir qilib qo'yadi, o'qishlikka, yozishlikka qodir qilib qo'yadi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni. Bu Xudodan, ya'ni farishta Jabroil Xira tog'ida o'qishga buyurgan va Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz savodsiz, ya'ni ummiy bo'lishiga qaramasdan o'qigan so'zlar, ya'ni bu so'zlar o'qish ma'nosi arabchada qiroat qilish yoki al-Qur'on deb atalardi. Bu Xudodan Muhammad payg'ambarimizga yetgan birinchi vahiy, samoviy Qur'onning ilk parchasi edi. Shundan so'ng Muhammad payg'ambarimizga 23 yil davomida ketma-ket vahiy kelib turadi. Va u mashaqqatga botgan yoki gangib qolgan bir muhim voqea yuz bergan yoki yuz bermoqchi bo'lgan daqiqalarda ko'kdan nido keladi. Muhammad payg'ambarimiz g'oyat tashvishlanib uyga qaytadi va bor gapni xotini Hadicha onamizga aytadi. Hadicha roziyallohu anhu payg'ambarimizga tasalli beradi va bu ajoyib xushxabar-ku deydi payg'ambarimizga javoban. U sizni, ya'ni Alloh sizni o'z payg'ambari etib saylamish, rasuli etib saylamish. Hadicha onamiz Muhammad payg'ambarimizni amakivachchasi keksa Varaqa bin Naffal huzuriga boshlaydi. Hadicha onamizning amakivachchasi Varaqa bin Naffal Yahudiy va Nasroniy qo'lyozmalarini o'qir. O'zi esa Nasroniy diniga e'tiqod bog'lagandi. U bor gapni diqqat bilan eshitgach, "Ha, men ishonaman, siz kitobda kelishi bashorat etilgan payg'ambarsiz," dedi Muhammad payg'ambarimizga. U darhaqiqat bu buyuk xushxabardir. Bu Sino tog'ida turib Xudodan Tavrotni olgan Muso payg'ambardi, ya'ni Muso alayhissalomda o'sha Sino tog'ida turib o'sha Tavrot kitobini olgan o'sha Muso payg'ambarimizni sarguzashtlarga o'xshab ketadi deb turib aytadi. Agar tirik bo'lsam, dedi, ya'ni o'sha Hadicha onamizni o'sha amakivachchasi Varaqa bin Nafal aytadi. Agar tirik bo'lsam, xaloyiq sizni ta'qib etganda Xudo haqqi Muhammad, men sizni himoya qilaman deb aytadi o'sha kishi. Hadicha onamizni amakisi. Shunda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz u kishiga javoban meni ta'qib etishadimi dedi deb so'raydi. O'shanda bu gapiga Varaqa bin Naffal, ya'ni Hadicha onamizni amakivachchasi, "Ha, barcha payg'ambarlarni ta'qib etishgan va sizni ham kelajakda ta'qib etishadi," deb aytadi. Biroq u uzoq yashamaydi, bir necha oydan so'ng vafot etadi. Ya'ni o'sha Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizni xotinlari, rafiqalari Hadicha onamizni amakivachchasi Varaqa bin Naffal bu voqeadan so'ng uncha ko'p vaqt o'tmay o'sha vafot etar ekan, o'lar ekan. Shu bugungi ushbu video roligimiz orqali Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga o'sha vahiy kelishi mavzusi bo'yicha qisqacha keltirilgan vahiy mavzusini sizlarga o'qib berdim. Shu. Aziz obunachilarim, agar sizga ushbu video rolik yoqqan bo'lsa, video rolikka o'zlaringizni, munosabatlaringizni bildirgan holda videoni baholab qo'yingizlar. Qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun barchangizga rahmat. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Sizu bizdan. E'tiboringiz uchun rahmat azizlarim. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Alloh subhanahu va taolo asrasin.